Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 19 iyun 2023 yil. Mana navbatdagi reysimiz. Birinchi reysimiz chiqib ketyapti. Avtobusimiz to'ldi. Biletlar qo'llariga topshirildi. Xudo xolasa, mana 5 minutga mana syomkadan keyin avtobusimiz chiqib ketadi. Mana ichki sharoitlarni ko'rsatib o'taman. Bu yoqqa mana bagaj qo'yiladigan joyi 35 kilo, 40 kilo palojina. Mana bundan uyog'i endi bizlardan qulayroqlar, qaraysizlar. Mana ichki sharoitlarni ham ko'rsatib o'taman. Toshkentdan Moskvagacha 2,5 kunlik yo'l, narxi 1,61 million. Sharoitlari juda zo'r, ichida konditsioner. Konditsioner ishlayapti ekanmi? Chatkimi? Isitmasmi? Konditsioner ishlayapti. Mana bu yerga mana issiq sovuq suvimiz bor. Kullerimiz. Так. Qochib turing qanaqa jon? Mana bu yerga mana tualetimiz bor. Zerikmaslik uchun kameramiz bor. Kamera naqliyotlar. Hamma sharoitlar bor. Mana bu yerga telefon beray qiladigan joylarimiz bor. Kelaverasiz bir tola. 19 iyun birinchi reysimiz yerga chiqmoqda. Sizning jonlaringizni bog'ga beradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.